Yaxshimisiz Nozim opa? Yaxshi. Adrasdan chiqib oldik. Yaxshi. Shikoyatlaringiz bormi sizga hozir? Shikoyat yo'q, lekin qo'rquv juda kuchli edi oldin. Kirishdan oldin. Hozir hamma narsa o'tdi. Hammasi o'tib ketdi. Siz kutganchalik qo'rqinchlidimi yo'q? Yo'q. Qaytam o'sha narsaga urg'u berilgan sezildi-da. O'sha apparat juda ham yaxshi ishlatilgan. Og'rimadimi? Siz og'riq bor, og'riq. Hozir ayollar o'sha narsaga urg'u beradi-ku, ana bu yuzimizda nima plazma qilamiz, botoks, o'shanaqa og'riqda. Protsedurani o'zida bironta bir diskomfort yoki sizga tanish bo'lmagan vaziyatlar bo'ldimi? Yo'q, bo'lmadi. Men ko'p juda qo'rquv. Uxlatildingizmi yo'q? Uxlash yo'q edi. Sознание, o'zingiz biz bilan gaplashib turibsiz. Maslahatim albatta tavsiya qilaman bu protsedurani. Shu paypaslagan umuman o'zimda his qilmagan edim bu narsani, paypaslaganda his qilaydim. Xayolimgaki shuni olib tashlasa, o'sha apparat aynan shu ishni bajardi. O'tib ketdi, olib tashlandi, sezdim-da shu narsani. Natija albatta, menimcha. Xudo xolasa natija yaxshi bo'ladi.